Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Siz bilan birgalikda bugun asosiy trigonometrik ayniyat sin kvadrat alfa plus kosinus kvadrat alfa 1 ekanligini isbotlaymiz. Xo'sh, demak, qanday qilib isbotlaymiz? Aylana olamiz. Xo'sh, radiusi 1 ga teng bo'lgan aylana olamiz. Xo'sh. Aylanamiz. Aylanamizning radiusi 1 ga teng. Demak, ixtiyoriy aylanamizda bir burchak olamiz. Ixtiyoriy alfa burchak olamiz. Xo'sh, demak, bizda x o'qimiz kosinus o'qi, y o'qimiz, demak, sinus o'qi hisoblanar ekan. Xo'sh, demak, ixtiyoriy mana bu nuqtamiz. Bu nuqtamiz va ixtiyoriy mana bu nuqtamiz. Demak, bu nuqtamiz, demak, x o'qida bo'lganligi uchun bu nuqtamiz kosinus alfa deymiz. Bu nuqtamiz y o'qida bo'lganligi uchun sinus alfa deymiz. Demak, mana shu uchburchagimizni chizib olamiz. Radiusi 1 bo'lgan aylana bo'lganligi uchun, demak, bu radiusimiz 1 ga teng bo'ladi. Uchburchakni chizib olamiz. Uchburchakni chizib olamiz va uchburchakda mana bu 1 ga teng. Mana bu burchak alfa burchak. Demak, buni uzunligi mana bu tomonimizni, ya'ni to'g'ri burchakli uchburchakning bu katetini uzunligi mana bunga teng. Ya'ni bu sinus alfa ekan. Demak, to'g'ri burchakli uchburchakning bunisi kateta, ya'ni pastki kateta. Demak, bu demak kosinus alfaga teng bo'lar ekan. Ya'ni uzunligi. Ana endi biz Pifagor teoremasini ishlatamiz shu yerda. Sinus kvadrat alfa katetlar kvadratlariga yig'ilsa gipotenuzaning kvadratiga teng. Xo'sh, sinus kvadrat alfa plusdan bunisi. Demak, kosinus kvadrat alfa barobar 1 ning kvadrati, ya'ni 1. Xo'sh, demak, asosiy trigonometrik ayniyatimizning isboti kelib chiqadi. Mana shunaqangi qiziqarli misollarni, isbotlarni o'rganmoqchi bo'lsangiz, bizning kanalimizga obuna bo'ling.